alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Buxoro viloyati G'ijduvon tumanida 49 yoshli ayol o'z uyini 40 ming so'm evaziga fohishxonaga aylantirgani ma'lum bo'ldi. Bu haqida Ichki ishlar vazirligi matbuot xizmati xabar berdi. Qayd etilishicha, profilaktik tadbir davomida Ramitan tumani Gazli shahrida ro'yxatda turib, G'ijduvon tumani Pomoza mahallasi yashovchi 1972-yilda tug'ilgan ismli ayol o'zining yashash uyida fohishxona tashkil qilgan. U ayol va erkakning jinsiy aloqa qilishlari uchun shart-sharoit yaratib bergan va bu uchun ulardan 40 ming so'm pul olgan. Ushbu holat aniqlangach, xolislar ishtirokida tegishli hujjatlar rasmiylashtirgan. Xabarlarga ko'ra, mazkur holat yuzasidan nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 131-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.